Bugün bizde ailemizde yana bir acayip günlerden biri başlandı. Güzelce devam edin, hazır görürüz. Bana açtı hem gurucunu saldık. Daha olası aç bir şey yaptı. Neyem çıralı fizamız hala. Kuvançlı günü çünkü bana salonda açılış marasımı buluyordu. Bu salonda açılış anca günü mihnatlı, hareketli, karıcatlı talep kıldı. Oğlum, gelinimin say hareketleri bilen bana şu turta iş oranını aç biz teşebbüs kılıp çıkıyorduk. Bana Hıdaga şükür, bana şu bugünkü yettik. Albatta Alloh taolo bizga shu boshlagan ishlarimizga o'zi ishonish bersin. Buni tashkil qilgan, bunga juda katta mehnati singan to'g'lim va mana bu kelinim Dinozaning ayniqsa mehnati juda ham katta bo'ldi. Chunki oson emas ekan bu. Buni biz bunchalik anchagina qiyinchiliklari borligini dastlab bilmagan edik. Mana hozir endi shu kunga yetib keldik, Allohga shukr. Alloh o'zi qo'llab shu boshlagan ishlarga o'zi kushoyish bersin. Yordam berganlarning o'sha yordamlarini qaytarish bizga ham nasib etsin iloho. Mana shu bolalarning, oilamizning moddiy tomondan yordami tegishini o'ylaymiz. Hammamiz shuni maqsad qilib qo'yganmiz. Albatta mana bu to'pda bizni ham ishga olish niyatimiz. Mana shu salonni ochiq deb e'lon qilaman. Rahmat. Endi tanishtirishda mana Dinozaning o'ziga yarashgan ichkarilarni sizlarga tanishtirib, nechta o'rin bor, nechta ishchi olamiz, qanaqa nimalar bor, xizmatlar bor, hammasini o'zing yaxshi tanishtiramiz. Dinozani o'ziga kirizda so'zni beramiz. Duo qiling. الله قياما وقودا وعلى
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيتم وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي من إيمان ينادي من إيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi. Ve ce'al lana imama ve nuran ve huden ve rahmeten. Allahümme zekkirna minhu ve nasihna. Varzukna tilavetehu ala el-leyli ve nahar. Ve ce'al lana hucceten ve alamin. Parvardigar okulun ya Kur'an. Kılıkken ihsanlardan hasıl bölge insanlar avlan var. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Barçalarımızdan etmiş, ata babalarımız, keyş ağabalarımız, evladı, ecdadlarımız, ruhlarını şağır eyleyin. Kusursan sahabı ihsanlar ne meyki niyette kılıkken olsa Allah niyetlerini özeyin kabul eyleyin. Parvardigara kesikallarına, ömürlerine, rızklarına Allah özeyin barokat eyleyin. ربنا اغفر لنا وإخواني الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله نيتلرين özün kabul eder. Sülke başladı. Otiringlar. Assalomu alaykum aziz ayollarimiz, go'zal va mehribon qizlarimiz. Mana bugun bizlar Mirzacho'l tumanidagi dehqon bozorimizda O'zbekim savdo markazi ro'parasida ajoyib Miss Asariya salonini ochib deb bugundan e'lon qildik va ochdik. O'z ish faoliyatimizni boshladik. Xo'sh, bu yerga kelgan aziz mijozlarimizga juda ham ko'p biz imkoniyatlar yaratganmiz. Bugundan boshlab bizda ochilish marosimi. Xohlaganlar kechgacha bemalol kelish mumkin. Marhamat, ichkariga sizlarga bir marta ko'rsatib qo'yaman. Mana eshigimizni ochib, Miss Asariya go'zal salonga kirib keldik. Kirganingizda siz uchun aziz mijozlar, go'zal ayollarimiz hamma sharoitlarimiz yaratib qo'ygan va juda ham masterli, chiroyli qizlarimiz sizlarga ish faoliyatini boshlamoqda, ko'rsatmoqda. Mana ishlayapti, klientlarimiz ham kelgan. Hammangizni kutib qolamiz, kelinglar. Sizlarga nima, qanaqa go'zallik kerak? Hammasi mana shu biz Asariya salonida topishingiz imkoniyatiga egasiz. Mana bu sharlarimizda 3 kun bizda qolsizlarga aytib o'taman. Mana sharlarimizda ajoyib sovg'alaringiz bor. Kelgan klientlarimiz
sovg'alarga ham bemalol egasi bo'lishi mumkin. Siz go'zal ayollarimiz va turmush ostonasiga qadam qo'yayotgan qizlarimiz uchun juda ham chiroyli ko'ylaklarimiz bor. Hammasi yangi. O'zingiz xohlagan ko'ylaklarni bemalol tanlashingiz imkoniyatiga egasiz. Hozirgi stilda, fransuz, kiyev fasonida, O'zbekistonimizning Samarqandlariga, Buxorolarga, hamma viloyatlarga mos ko'ylaklar bemalol tanlab, xohlagan stilingizda kiyishingiz mumkin. Kimda qanday xohlasa, bizda hamma sharoitlar bor. Faqat kelinlarimiz emas, go'zal qizlarimiz, ayollarimiz uchun ham to'y liboslarini bemalol beramiz. Hammasiga kelishlaringizni so'rab qolaman. To'y bo'layotgan bolajonlarimiz uchun, kichkin qizlarimiz uchun ham har xil liboslarimiz bor. Mana qozoq xizmatlari, o'zimizdagilar har bir millatning bemalol topishlaringiz mumkin. Dugonalarim, aziz opa-singillarim, Miss Asali salonida mana bunday chiroyli liboslarni sizlarga tavsiya qilib qolaman. Ular hali yangi. Hozirgi fasonimizga juda ham mos, chunki fransuzki fasonda kiygan va kumush iplar bilan bezatilgan. Miss Asali salonida xohlagan, o'zingiz xohlagan kiyimlarni tanlab topish imkoniyatiga egasiz. Mana bu yerda ham o'zingiz uchun qulay bo'lgan har xil taqinchoqlarimiz ham sizlarga tavsiya qilib qolaman. Bular juda ham chiroyli, bujeteralarimiz juda ham ajoyib shaklda. Faqat kelinlarimiz uchun emas, bu to'y marosimlari uchun ham har bir qiz va ayollarimizga ham tavsiya qilib qolaman. Bu yerlarda ham bizning ajoyib koronalarimiz bor. Kelinglar, o'zingizga, yuzingizga, makiyajingizga, xohlagan kiyimingizga mos taqinchoqlar va koronalar ham tavsiya qilib qolaman. Sarpa sandiqlarimiz xohlagan huzuringizda sizlarga ham tayyorlab, upakovka qilib o'qib berishimiz mumkin. Aziz dugonalar, bu esa bizning asosiy juda ham chiroyli. Buni unutmangizlar. Kutib qolaman. Sizlarga qanday sovg'alarni solish va qanday qilib buni olib borishni sizlarga tavsiya qilib, chiroyli qilib tushuntirib beraman. Kelingizlar, biz Asali salonida kuyovlarimiz uchun, kelinlar uchun bu xonamiz oddiy xona, sifatsiz xona. Kelin bilan kuyov o'rtasida chiroyli qilib fotosessiya qilish imkoniyatiga ham egasiz. Marhamat aziz, Miss Asali salonida kutib qolaman. Kelinglar, bizlarni mana bunday chiroyli ko'ylaklarimizdan olib, to'ylaringizni yanada hayotingizning eng chiroyli kunlarini o'tkazishingizni so'rab qolaman. Xohlagan ko'ylaklaringizni tanlash imkoniyatiga egasizlar. Sizlarni kutib qolaman. Yanada chiroyli ko'ylaklar sohibasi bo'lishlaringizni xohlab qolaman. Va qizlarimiz, opa-singillarimiz uchun ham mana bu yerimizda juda ham chiroyli ko'ylaklarimiz bor. Xohlagan to'y liboslariga, xohlagan joylaringizga bemalol kiyish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Sizlarni kutib qolaman. Bular ajoyib to'y liboslari. O'sha xohlagan to'ylaringizda o'zingiz kiyib bemalol Miss Asal salonida Miss Asal bo'lib borishlaringizni xohlab qolaman. Bu esa to'y bolajonlarimiz uchun, qizlarimiz uchun ham chiroyli do'ppilarimiz bor. Bugun bizani mana mijozimiz keldi. Aziz do'stlar, salom, opa-singillarim. Bugun bu qizning sochini chiroyli qilib, tirmaklab, sizlarga makiyaj berib, to'ylarga tayyor qilamiz. Bu dugonalarni ko'rib, yuzlarini, sochlarini shunga moslab beramiz. Xohlagan makiyajimiz, xohlagan soch turmaklarimiz chiqarib beramiz. Rahmat. Bismillah, Bismillahirrohmanirrohim. Jup bo'lsa-da. Ana, jup ko'rdingiz. Kelingizlar, mijozlar, 4 yoshga bugun asarni ko'rib, yoshlar ko'rib.